Assalomu alaykum barchaga, aziz do'stlar. Bugungi mashinamiz 8884 kilometr пробег bilan 2025-yilda ishlab chiqarilgan Mercedes-Benz GT43 avtomobilimiz. Ushbu avtomobilimiz mana shunaqa kichkina ko'rinishdagi lyuk, бесключевой доступ, 360 kamera va shunaqa premium ko'rinishdagi salon qismi, sizlar istagan barcha funksiyalar mavjud bo'lgan sxema. Va mashinamizni orqa tomondan qarayotgan bo'lsak, shunaqa ja unaqa katta bo'lmagan salon qismi. Mashinamizni tashqi ko'rinishida hech qanaqa aybi, краска si, пятно joylari yo'q. AMG GT, to'rttalik глушитель, juda ham chiroyli ko'rinishdagi diskalar. Ushbu mashinamizni 20 kundan 30 kun ichida O'zbekistonga yetkazib beramiz. Kimda kim shunaqa premium ko'rinishdagi avtomobillar kerak bo'layotgan bo'lsa, Avex Motors aloqada. Salomat bo'linglar.